بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhterem azizler, aziz yurttaşlarımız. Allah Hak Subhanehu ve Teala'nın fazli keremi ile siz bilen biz bana şimdi uluğ küllerge, hayit küllerge hem sağ aman edip geldik. Allah nasip olsa erte tayında hammalarımız birgeleşip hayit namazını okuşligimizini Allah'tan soruyelik. Allah bizlerge ertege beyim olan kursançilik ve tinçlik ile hayit namazlarımızını okup alışligini Allah nasip kılsın. Bu bayramdır azizler. Uluğ bir bayram. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Allah'tan sorab olgan Müslümanlar üçün ata kılıngan en uluğ bayram küllerden bittesi bana şu kurban hayit günüdür. Bu kunda namaz okup bayramlı kılgenden keyin hamma kurbanlı kıladı. Lekin bana şu kurbanlık kılıçlığını ozu da katta bir mantık, katta bir mana var. Adamlar soru verişi mümkün. Ahir bu koyunu soyup bu işlikten neme ham fayda çıkardı? Doğru. Allah Hak Azze ve Celle sizni koyingizge muhtaç emas. Koydan çıkadigan kange ham hiç kimde ihtiyacı yok. Kuşige ham ihtiyacı yok Allah'ın. Belki Allah Hak Azze ve Celle'ge kurbanlık degeni biz Allah'ke kurbat hasıl kılıçlik için, Allah'ke yakın buluşlik için özümüz, ihtiyarımız bilen Allah yolda kıladigan ibadetimizdir. Kurbanlığa kadir bulgen boy bedevlet adam hiç hem açılmazdan, sarflayotgan dunyosiga o'ylanmasdan balki shukr qilib qilsinki, bu agar Ibrohim alayhisalomni o'ylaydigan bo'lsa, u zotga tushgan imtihon oldida bizni bu qo'y so'yishligimiz bayramdir. Chunki qurbonlik boshlanishlik tarixi juda ham uzoqlarga taqaladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan ham miloddan ham oldingi davrlarda yashab o'tgan buyuk payg'ambarimiz Ibrohim alayhisalom boshlariga tushgan og'ir bir imtihon va u zotning o'g'illari boshiga tushgan ham imtihon mana shu qurbonlik kunlarida bo'ldi. Ibrohim alayhisalom Sora onamiz bilan birga uzoq umr ko'rdilar. Birga yashadilar, jufti halol bo'ldilar. Falastin diyorlarida yashadilar. Lekin Alloh ularga farzand bermadi. Qancha harakat qilsin, Allohdan so'radi, duo qildi, lekin farzand bermadi va Ibrohim alayhisalom doimiy Allohga duo qilardilar. Qur'oni Karimda hatto duolarini ham keltiradiki, Astaizu billah, Robbi habli minas solihin. Ey Robbim, menga solihlardan bo'lgan bir farzand ato qilgin deb so'rardilar. Doim duo qilardilar. Vaqtiki kelib Alloh Haq subhanahu va taoloning qudrati ilohiysi ila Ibrohim alayhisalom Sora onamizdan emas, balki Bibi Hojir onamizdan bir o'g'il ko'rdi. Qur'oni Karimda Alloh taolo Astaizu billah fabashsharnahu bighulamin halim deb aytadi. Biz Ibrohim alayhisalomning duolarini qabul qildik va u zotga bir halim farzand berilishlik bashoratini berdik. Yoshlari 90 ga borgan inson shuncha yil bola ko'rmasdan bola ko'rishlik xabarini eshitishi o'zi bir ajib. Va bu yerda Allohning bir qudrati bor ekan. Alloh xohlagan kishiga xohlagan paytda farzand berar ekan, xohlamasa hech kimga bermas ekan. Ibrohim alayhisalomda ham yoshlari katta bo'lganiga qaramasdan duolarini e'tiboridan Alloh bir o'g'il ato qildi. Va bu o'g'illari Hojar onamizdan dunyoga keldilar. Va bu o'g'illarga Ismoil alayhisalom deb ism qo'yildi. Tabiiy azizlar, tasavvur qiling-a, shuncha yil yashab bola ko'rmagan ota ko'rgan bolasini qay darajada yaxshi ko'rib qoladi? Qay darajada sevib qoladi? Yer ko'kka ishonmasligi aniq. Ibrohim alayhisalom ham nafaqatgina bir payg'ambar, balki bir ota, bir inson zotidan bo'lganligi uchun farzandi Ismoil alayhisalomga juda katta muhabbat qildi. Lekin Alloh azza va jalla bu zotni imtihon qildi. Bu imtihon og'ir imtihon edi. Ibrohim alayhisalom bir paytlar Allohga, agar Alloh menga o'g'il ato qilsa, o'g'limni ham Alloh yo'lida qurbonlik qilib yuboraveraman deb va'da qilib qo'ygan, nazr qilgan joylari bor edi. Qur'oni Karimda aytadiki, Astaizu billah, lamma balagha ma'ahu sa'ya, ya'ni bolasi yuradigan bir holatga, o'zi yetalasi yuradigan ko'rkam, go'zal bir holatga keldi. Yoshlari haqida bu yerda gap yo'q. Bir xilgilar 9, bir xilgilar 11 degan. Lekin Qur'oni Karimda u bilan birga sa'y qiladigan yoshga yetganda dedi. Demak, yaxshigina bir o'smir yigit bo'ldi. Go'zal bir holatga keldi. Lekin o'sha paytda Ibrohim alayhisalom to'xtamasdan tush ko'rdilar.
tushlarida o'g'illarini qurbonlik qilardi. Shuning uchun ham avvaliga bu tushni shaytondanmikin deb gumon qildilar. Buni yavmut tarviya dedi, ya'ni yolg'on arafa dedi, gumonlandilar. Bu shaytondanmikin deb o'yladilar. Ammo keyin tush ko'rdilar, arafa bo'ldi. Aniq bildilarki, bu Allohdanligini. Og'ir imtihon tasavvur qiling. Alloh haqqo azza va jalla tushida Ibrohim alayhisalom o'g'lini bo'g'izlab Alloh yo'lida qurbonlik qilayotganini ko'rsatdi. Payg'ambarlar tushlari vahiy hisoblanadi. Ibrohim alayhisalom nima qilarini bilmay qoldi. Nahotki shunday bo'lsa va bu tush qayta-qayta ko'rilgandan keyin bildilarki, bu Allohning buyrug'i ekan. Qanday ham og'irsin u. Necha yil ko'rmagan farzand shu yoshga kirganda farzandini ko'rishligi, farzandi endi yurib yonlariga kirib qolganda go'zal xush surat bo'lib turgan bir pallada o'g'ildi Alloh yo'lida zabih qilishlik og'ir edi. Ibrohim alayhisalom nima qilarini bilmay qoldilar. Mana shu joyda ajib bir holat bor. O'g'illari bilan otani orasidagi savol-javob, mana shu muomalani bir ko'ring. Qur'onda buni ham keltiradi. Ibrohim alayhisalom o'g'illarini oldiga kelib, "Astaizu billah, ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuka. Fanzur madza tara." Ey bolam, men tushimda seni qurbonlik qilyapman-a. Nima deysan?" dedilar. Fikrlarini bildilar. "Ko'r, nima deysan? Ya'ni bolajonim, men seni Alloh yo'lida qurbonlik qilmoqchiman. Sen nima deysan?" deb so'rayapti. Bola nima deyish kerak? Bola besabr bo'lish kerak-ku. Axir otajon, men endigina yoningizga kirdim. Hali go'dakman. Dunyoda rohatini ko'rmadim. Qanday qilib mana bu ishni qilasiz?" deyish o'rniga o'g'illarining javobini qarang. O'g'illari shunday dedilar. Sa'izubillah qala ya abati if'al ma tu'mar. Satajiduni inshaalloh minas sabirin. Otajonim, Alloh buyurganini qiling. Albatta siz meni sabr qiluvchilardan topasiz inshaalloh dedi. Otasi uchun qurbonlik bo'lishlikka, qurbonlik amrini bajarishlikka, Alloh yo'lida qurbonlik qilishlikka Alloh buyurgan bo'lsa, otajon shu ishni qiling. Alloh xohlasa meni sabr qiluvchilardan topasiz deyaptilar. Bu qanday ham go'zal o'g'il. Qur'oni Karimda Alloh taolo biz unga halim o'g'ildi bashoratini berdik deganicha halim ekanligini isboti bo'ldi. Ibrohim alayhisalomda ko'ngillarini tinchlantirib, otajon, siz bemalol Allohning buyrug'ini bajaring. Qo'rqmang, men sabr qiluvchilardan bo'laman deyapti-ya. Azizlar, bu bo'lgan voqealarni eslashligimiz, tarixdan namuna olishimiz kerak. Ba'zan ota o'z farzandiga qurbonlik qilish uyoqda tursin, ba'zi bir yumushlarni aytsa qilmayaptilar hozir. "Ey, qo'ying otajon, keyin qilaman" deb. Yoki otasiga "Siz nimani ham bilardingiz? Men bilgan narsani siz bilmaysiz" deb bola otaga gap qaytaryapti. Otaga oqil bo'lyapti hozirgi zamonda. Ko'ryapmiz ko'zimiz bilan. Lekin Ibrohim alayhisalom bilan o'g'illari Ismoil alayhisalom orasidagi voqeani eshitgan har bir farzand otasiga muomalasini o'zgartirish kerak. Qarang, bu juda katta ish. Ana shundan keyin Alloh Qur'oni Karimda aytibdiki, vaqtiki ikkalasi ham bo'ysunishdi, Allohning yo'lida yo'lga chiqishdi. Kitoblarda oyatda kelmaydi, tafsir hadislarda keladiki shu voqeani. Ibrohim alayhisalom o'g'illari Ismoil alayhisalomni qurbonlik qilishlikka olib ketishlikdan oldingi bo'lgan voqealarni izhor qiladilar. Uyiga kirib, onasi Hojar onamizga aytgan ekanlar. "Bolangni kiyintirib ber, bir joyga olib borib kelaman, o'ynatib kelaman" deb. Onasi chiroyli kiyintirib bolasini qo'shib berdilar. Ibrohim alayhisalom bolasini olib ketyaptilar. Bola otani oldi yugurib yelib ketyapti. Otasi uni qurbonlik qilishligi to'g'risida xayoliga ham kelmayapti. Shu payt shayton alayhi la'na Hojar onamiz oldilariga keldi. "Ey ona, ko'rmaysanmi? Seni ering o'g'lingni Alloh yo'lida qurbonlik qilaman deb olib ketyapti. Qo'ynida pichoq bilan ip arqonni olvagan, indamaysanmi?" dedi. Hojar onamiz "Qaysi ota o'zini o'g'lini shunday qiladi?" dedi. "Shunaqa tush ko'rdim, Alloh buyurdi deb qilyapti. Turaverasanmi?" dedi. Shayton o'ziga sig'mayapti. Shayton alayhilarni bir marta Alloh taolo sajda qil deganda sajda qilmaganligi uchun Allohga dushman bo'ldi. Bittagina sajda edi, ammo Ibrohim alayhisalom o'g'lini Alloh yo'lida qurbonlik qilmoqchi. Shuning uchun shayton o'ziga sig'mayapti. Hojar onamizga aytildilar, "Hojar onamiz, agar buni Alloh buyurgan bo'lsa, bu Allohning amri edi. Sen menga to'g'onoq bo'lma" deb shaytonga tosh otdi. Xuddi o'sha joyda hojilarimiz ham bir borib shaytonga tosh otadilar. Hozirgi kunda shaytonga tosh otish marosimi shuning uchun bajariladi. Shaytonga tosh otdi, shayton noumid bo'lib ketdi.
İbrahim Aleyhisselam'da özlerini vasvese kıldı. Boleyini kara, yugurup ketetkenini kara, güzelliğini kara, boyunu kara. Nahat şu boleyini kurbanlı kılasan. Yukal lanet şeytan deyip İbrahim Aleyhisselam onge taş attı. Naumid bo'lgan shayton Ismoil alayhisalomga keldi. Ismoil alayhisalom ham unga tosh otdi, vasvasa qila olmadi. Ibrohim alayhisalom o'g'illarini oborib, o'sha Mino vodiysiga hozirgi hojilarimiz to'planib turgan joyda qurbonlik qiladigan makonga obordilar. Shundan keyin azizlar, Ismoil alayhisalom otalari Ibrohim alayhisalomga bir gap aytdi azizlar. Bu gap necha asrlar burun aytilgan bo'lsa-da yuraklarimizni titratadi. Butun farzandlar otasi oldida qanday bo'lishlikni tarbiya qiladi. İsmail aleyhisselam otalariga qarab shunday dedi. Otajon, modomiki meni bo'g'izlar ekansiz, sizga ba'zi bir iltimoslarim bor. Nima iltimosing bor? Meni qo'limni bog'lab qo'ying, otajon dedilar. Nega bolam dedi. Aytishadi-ku, ota, jon berish og'ir deb. Siz meni bo'g'izlaganingizda jon beryotib bilmasdan qo'lim qimirlab ketib, sizni urib yuborsam, otasini urgan farzandlari qatoridan bo'lib qolmay deb qo'rqyapman dedilar. Azizler, bu farzandni qarang, otasi uni bo'g'izlayman desa, men shu holatda jon berish holatida sizni urib yuborib, otasini urgan bo'lib qolmaydi. Ibrohim alayhisalom yig'ladilar. Yana ikkinchi vasiyatini aytdilar. Ko'ylagingizga va meni kiyimlarimga qon tekkizmangki, onam ko'rib ko'ngillari buzilmasin. Onamni oldiga men tengi bolalarni ko'rsatmay turingki, ularni ko'rib onamning qalbi mahzun bo'lmasin. Mana shu gapni aytdi. So'ng yotkizib, endi qurbonlik qilaman deb turdi, o'g'illari yana o'zgardi. Otajon to'xting dedilar, qo'limni yeching. Nega o'g'lim o'zing aytding-ku? Yo'q. Ibrohim alayhisalom o'g'lini majbur qilib, qo'lini bog'lab turib qilib qurbonlik qilgan ekan degan tarixda qolmasin. O'z ixtiyorim bilan Alloh yo'lida yotganimni hamma bilsin, qo'limni yeching dedilar. Qo'lini yechdilar. Shunday o'g'lini bergan Allohga shukrona aytib, oxir oqibat pichoqni o'g'lini bo'g'ziga obardilar azizlar. Lekin pichoq kesmadi. Harakat qildi, kesmadi. Alloh haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadiki, Ismoil alayhisalomga o'rniga qo'y keltirib, biz endi uni o'rniga boshqa zabih qiladigan ulug' bir nifido qildik. Ya'ni Jabroil alayhisalom osmondan bu jannatdan qo'y olib tushib, mana shu qo'yni qurbonlik qiling dedi. Bu siz uchun bir imtihon edi xolos. Hech qachon Alloh bandaga zulm qilmaydi. Faqatgina bir imtihon edi va bu imtihondan ota ham, bola ham, ona ham nihoyatda chiroyli o'tdi. Mana shundan keyin Ibrohim alayhisalom o'g'illari Ismoil alayhisalom o'rniga Jabroil alayhisalom olib kelgan qo'yni qurbonlik qildi. Shundan beri har yili qurbon hayiti kuni qo'y so'yamiz. Ba'zan bizdan odamlar so'raydi, domla qo'yini qanaqasini so'yaylik? Chiroyligini so'ying, chunki bu o'g'lingiz o'rniga fido bo'lyapti. İbrahim aleyhisselam oğulları İsmail aleyhisselamın oranına koy geldiler. Eğer oşu bulmaganı da oğulunu fidakıl yatırdılar. Siz ise koyunu boy bola turup kanakasını soya kiçkinesini mi demezden en çıraylığını, en güzelini hamle için menfaat yetediğini kılışka hareket kılıyım. Ve bu işini kılıyken de farzantların gizini ham hançalik derecede terbiye kılıyken de gizini isleyin. Allah'ın bu büyük nimeti ekenliğini bilin. Albatta bu farzandlar uchun ham katta tarbiya. Chunki bu Ismoil alayhisalomdan bizga qolgan meros otani hurmat qilish, onani hurmat qilish. Hatto jon berar holatda ham otaga qattiq tegib ketmaslik, otadan ozor bo'lganda ham otaga ozor berib qo'ymaslikni o'rgatiladi. Bugun mana shunday kun azizlar. Allohim barchalarimizni, farzandlarimizni Ismoil alayhissalomdek otasini hurmat qiladigan, Allohga itoat qiladigan va bizlarni esa Ibrohim alayhissalomdek Allohning buyrug'iga itoat qiladigan va boy badavlatlarimiz esa qodir bo'lsa qurbonliklarini qilib, kambag'al va yetim yesir, beva bechoralarga ehson qiladigan mu'minlardan bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin. Ertangi hayit kunlarimizni Alloh o'zi muborak aylasin.